Neçə pul deyirsən arxını? 1600 bir orası. 1600 kəmi var. Yox, kəmi indi dində olar. Dində olar. Dində olar. Aka, bunu variant banka gəlsəçi? Yox, variant. Banka çi? Banka yam bu məsə nə verə olsun? Bankdan hər kəbi verə olsun. Bankdan hər kəbi verə olsun. Gəl bölüşüm. A, bu məsə mə dadal düşüb verəsə ekan, hə? Özümü aləgə Ali oladigan insonlar bo'lsa deb bırakishga yetdim. Shtirnaqcha. Nech pul ekan? Narxi qancha tog'a? 2.5 ming. Nech pul deyapsiz aka buni? 2700 ham bor. 2700 ham bor. Variant bankga chiqsa bo'ladimi? Faqat naqdgami? Faqat naqdga 2700 aka, aka bo'lmasa tushib beramizmi sanamani qilib? Doluda kalır, gelişemiz. Bunusu hem aşağı 2.5 aki. Bunusu ne variant var ki? Bu fakat nakka. Fakat nakka satamız. Kemi bor ha o sen nakka? Kemi bor. Köpüyen kemi bor nakka. İki oğlu hem kemi bor. Telefon. Peki kaç adı yapıyoruz bunu? 2700 kemi bor diye yapıyoruz. 2700 kemi bor. Variant bankta. Bu fakat nakka. Fakat nakka. Kayıt moş nasıl? Anca aşağı. Fakat veriyoruz diye yapıyoruz variant bankta. Bunu. Yakın. Yok banka var. Variant. Variant ya. Bu zor o. Qancha bo'ladi bu? Oz muddatga. Qancha bersa oladi? Kelishib olamiz. Tikpo qilish olsin. Variantga ham boshlanishi 1.5 ming, 2 ming. ...1999-yilda ishlab chiqarilgan Tikoyimiz 3-chi pozitsiya ekan. 10% kirasiga 570 ming yurib bo'lgan. Mexanika faqat naqqa kelishamiz deb qo'yibdi nomerlarni. Görünüp durup da hazır motorlarla sen tanıştırıp ödemeniz. Açık mı oldu ki? Oldu açık mı? Ha bu oldu. Maşinamız benzin ha hocam? Şumkalar bugün ha. Maşinamız şumkalar bugün. Suvalarımız bütün mü ki? Kaldayımız yok mu strašni? Kiriloda şey bu ara. Çigotma yani bağlılarımız o çünkü yani ilk falatı yakışı. Hop. En hazırım onu sidinalarımın ki yok. Tam o abşikaları sidinanın tahta çikolla koyuluyor. Kolla pondi şumka. Kolla pondi şumka. Kovriyle taşar yani. 569.000 başta 570.000 yürüyen otomol ve tom kısımlara. Moshinamizga gap bo'lishi mumkin emas. Torpedaga chexola tashalgan. Xo'p. Shu holatlarni ham ko'rib ko'rasizlar. Aka, qayerda moshinasiz? Buloq oshini o'zingizlar moshinalar? Dehqonchilik. Gap bo'lishi mumkin emas. Balonlarni ham ko'rib ko'rasizlar, shumkalarni. Shu yog'ni ko'rinib turibdi. Suvaylarımız bütün ha ki? Ne iş buldu yapıyoruz hake bunu? 2700 kem var. 2700 kem var. Variant banka çıksa bu olalım mı? Fakat nakit ya mı? Fakat nakit ki 2700 hake hake bu olmasa şu bir amız mı? Sen normalini kalıp. Dolu da kalıp. Gelişemiz de. Nomeri zayt koyun. 95'li. 95'li. 809. 809. 09-05. 09-03. 05. 05. O'zbekiston vaqti bilan telefon qo'ng'iroqlari o'sha ekranda qo'yilgan laboydagi nomerlar. Andijoncha Abzor aka. Nima? Andijoncha Abzor. Nomerlarga ham telefon qo'ng'iroqlari yozib qo'yaramiz. Birkalarni ko'rib ko'ramiz. 99 toza. Xo'p, mana bunisi 2000-yil ekan, 160 ming yurgan toza mexanik emas. Avtomatmikan? Vay dat. Kuyarım mindi yapıza gene ki. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Bazar izliyorsun. 3 ay geçe variant geçe oradı. 3 ay geçe variant geçe oradı. Göz geldi. Rüyalları hami yok. Güzel. Birgelerini körüklüyoruz. Benzin maşinamız straşlı kaltayı yok. Kraskaları? Toz. Toz zedip koyup. Dekançılı mı? Yok. Trikçiliği. Balonları hem güdeyem güzel havalatı tırıktı. Apşıkaları hem ne oldu diye hem böyle orada. Hayda? Ha, benim de yapacağız mı? 161 mi? Sidinalarımız hem yakışı açmadım. Barlarımız var o kutumun ve ton kısımları. Oğullarımız gibi bu maşkala taşılıyor.
Torpedolar ham juda ham yaxshi holatda. Aka moni ham olib, ikkosini. Lekin o'rtadan olib, nomerni chiqarib ko'rasiz. Bo'lar, ana shu nomer ketaveradi, aka. Ikkosi bilan bitta. Bu ham toza. Aka bu hali oz oyiga nima qilib beramiz deyapsiz variant bankka. Mono. Yaqin. Yo, bank emas. Variant ka. O'zaro. Qancha bo'ladi bu oz muddatga? Qancha bersa oladi? Kelishib olamiz. Telefon qilishaversin. Variantga ham boshlanishiga 1.5-2000 bersa. 1.5-2000 boshlanishiga oz muddatga. Tamom, bo'laveradi 3 oygacha. Shunga qilingan 10 mashinalarimiz zirhlangan. Shunga qilingan deyapmiz. Mana pol holatlari shunkalarni ko'rib ko'rasizlar. Choklarni ham 2000-chi. Ko'rib qo'yamiz. Zapaskalarimiz ham bor. Bor, o'tirib. Nomerini ko'rsatib o'taman. 402-5702-99. Bunisi ham 3.5 ming. 98. 418 000 yurgan shumka qilingan toza. Xo'p, hamma yo'g'i chekimniki desa ham bo'laveradi buni. Birkalarini ko'rsatib beramiz. Bo'ladi. Balonlari ham o'zini tushirgan, lekin holati yaxshi. Bunisini bekitib qo'ydim. Tanani ochmayin. Center zamoymi? Mejikarlari bor. 418 turibdi. Patsala fansi deganamiz. Orqa tomon va tom qismlari. Menoni ko'rib turishlar. Orqasi knopkaga ochilar ekan. Xo'p, mana orqa tomon qozon holatlari juda ham yaxshi holatda. Ko'ramiz. Bunisi ham ashi 3.5 aka. Bunisini variant bankka. Bu faqat naqdda. Faqat naqdda sotamiz. Kami bor-a o'sha naqdda. Kami bor. Ikkovini ham kami bor naqdda. Ikkovini ham kami bor. Telefon qilsa telefonda kelishaveramiz. Hurmatli obunachilarimiz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Keyingi avzolarimizga o'taveramiz. Bunisini ham qo'yamizmi? Bemalol, bemalol. Yili necha ekan? Assalomu alaykum. 99 yil ekan. 99. Qancha yurib qo'yibdi bu? Yurganim hozir. Xo'p, mashinamiz benzin ko'rib ko'rasiz. Birkamiz yo'q ekan, birkani ko'rsatib ber desam. Avtomat yo'qmi? Avtomat? Avtomat yo'q. 871 ekan. 871 yurib qo'ygan. Avtomat ko'rmadim aka. Hali ber, endi ko'ryapman. Manolar o'zini tushirgan, lekin holati yaxshi. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik aka. Dehqonchilik, abshuka holatlari. Chotki aka, bemalol. Suvalarimiz butun, a? Ha, butun suv. Kiraskan necha foiz? Yaxshi, sen bilmadim hozir. O'g'ingda shunday olingan. Ha, olingan. Xo'p, chexonlar bilan o'ralgan sidinalarimiz, tomlarini ham ko'rib turasizlar, barlarimiz bor. Sidina, tarbiyadagi chexonlar tashlangan. Bo'lsa bo'ladi, bo'lmasam. Nechta pulingiz narxi? 1600 bera olasiz. 1600? Kami bor. Yo'q, kami endi. Jinday bo'ladi. Jinday bo'ladi. Jinday bo'ladi. Aka, buni variant bankka kelishsa-chi? Yo'q, variant. Bankkachi. Bank ham bo'lmaydi, shu naqd beraversin, bankdan olib kelaversin. Bankdan olib kelaversin. Gap bo'lishi mumkin. A bo'lmasa dadil tushib berasiz ekan-da? O'zimi hali oladigan insonlar bo'lsa deb ishni narxini aytib qo'ydim-da 2000 deb turmasin. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 1600. 1600. Yili necha edi? 99. Kaltay ekan. Kaltay. Kaltay bo'lmasa kerak, tik bo'ladi. Sizda bo'lmaganmi kaltay? Sizda bo'lmagan. Aka, nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99lik 001 001 9294. 9294. 77lik ekan, uzr, omalay. Ha, 77lik 001 9294. To'g'rimi? Ha. Xo'p, aka, shtir 13 ga beramizmi? Yo'q, shtir yo'q. Shtirga ham 15 ga beramiz. Oxir 15 mi? 15. Ishtirib beramiz. Dangala. Bo'laveradi. Dangala. Ishtirib 15. Andijoncha abzor aka. Andijoncha abzor bo'ldi aka. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. 2001-yilda ishlab chiqarilgan Tikoimiz narsalarni tanishtirib o'tamiz. Kraskalari? Kraskasi bor, petno yerlarda bor. Petnolari bor. Gazi ham, benzingi ham. Propan? Propan gazlari bilan. Propan gazlari bilan. O'zingiz boshlaysizmi? Tirikchilik. Tirikchilik.
Hop. Balonlar o'zimun chuyurgan holat yaxshi. Ichini olmayman. Bitta akamiz uxlayotgan ekan, shuning uchun ichkarilarni olmayman. Strashniy kantaylarimiz yo'q. Yo'q, Allohga suvaylari butun. Hamma suvaylarimiz butun. Xo'p, qancha yuribdi akita zapravka bilan? 550 euro da aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Orqasini bitta yengil ko'rsatib o'tib ketay. Tabletga balonlarimiz, ko'rib ko'rasan qozonlari. Va suvaylari. Aka qancha deyapsiz buni? 2700 kami bor deyapsiz aka. 2700 kami bor. Variant bankda faqat naqdga. Faqat naqdga. Qaytib mashinasi? Anjon shahridagi. Shaharda mashinasi. Nomeringiz aytib qo'ying aka. 91lik. 616 8003. 8003 O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib bog'lanasizlar, hurmatli obunachilarimiz. Narxlarni aytib o'tdi. Aka, 100-200 o'ynaveramiz a bemalol. Gap bo'lishi mumkin emas. 100-200 tushib beraveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 2003 yilda ishlab chiqarilgan, 50 ming yurgan. Bazisamiz yozmabdi. Kraskalari toza deyapti. 5,5 ming kami bor. Benzinda ekan mashinamiz, mexanika variantga yo'q ekan, naqqa sotamiz deb qo'yibdi. 99lik 921 37 11. Hop, tekoyimizga gap bo'lishi mumkin emas, toza. Yengil ko'rsatib ko'ramiz. Probegi mana 50 turibdi. Salon hidi ketmapti menimcha hali ham. Dot. Shunaqa tikolar ham bor ekan. Zapaskasini ko'rib ko'rasizlar, tushmagan ekan. Yilmagan ham, daje chang ham bo'lmagan buni. O'zini yo'l degan. Ashno mo'lo nima degichi? 99. 37 11 siz nomingiz-a? Bo'ldi, olib qo'ydim. Narxlar 5,5 deb qo'yish, variant bankda yo'qmi? Yo'q, variant bank yo'q. Bank islomda biz yo'q. Bo'laveradi aka. Egasini ham topib oldik shu atrofda ekan. Xo'p, hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 1999 yilda ishlab chiqarilgan tikoyimiz, birkalarni ko'rib ko'rasizlar, suvalari. O'z buncha yengil kaltay bo'lsa kerak menimcha. Nech pul ekan? Narxi qancha tog'a? 2,5 ming narxi. Sidinaramizni ko'rib ko'rasizlar. Qaysi? Matizlar turibdi. Top aka. Shubha holatlari. Mana mayda tog'anik. Oy, yozib qo'yganmiz. Hamma savollarga javob. Boshlamiz. Bu magada. Men otdim. Xo'p, ko'rib Tog'alar buni nech pul dedik? Nech pul dedik buni? 2,5 ming kam bor. 2,5 ming kam bor. Ash nomer ketaveradimi sizning nomeringiz? Bo'laveradi. Variant banki bu ham yo'qmi? Yo'q, variant bank bilmayman. Faqat naqd o'ynaymiz. Naqd o'ynaymiz. Shu o'ziga biror pullar ikkoyga o'zini nima qilaveradi? Bo'laveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Ozgina kami bor, tushib yuboramiz deyapti. Sog' bo'linglar, rahmat.